Assalomu alaykum. Va alaykum. O'zing kelib qoldingmi? Yaxshi. Sen nima ish qilib qo'yganingni? Ha? O'zing yaxshi bilsang kerak, ha? Sendan so'rayapman. Ha? Jonim singlim. Nimalar qilmadim sen uchun? Qayerlarga bormadim? Shu rahmat-a menga? Ona, uka, aka. Ko'zi ko'rmasdan o'zingni sekin osvorasan. Nima sabab? Yo'q, gapirolmaysanmi? Ketaymi? Ermi sabab? Ayt menga sababini. Qaynanam. Ey! Sen qaynanadan qo'rqadigan odammisan? Eringmi? Ha, menga aytmaysanmi? Nima yomonlik qilishi mumkin? Nima yomonlik qilishi mumkin shu latta ering? Ha? To'g'risini ayt. Menga. Siz erimni bilmaysiz, aka. Nimasini bilmayman? Senni yaxshi bilaman eringni. Shuncha yil ishlab o'zimga taqinchoq olaman deb pul yiqqandim. O'shani olib singlisiga olib berdim. Ey, taqinchoq deysanmi? Ey, bo'yningda ip. O'lib ketyapsan, bolalaringni o'ylamasdan yana taqinchoq deysanmi? Sen taqinchoq uchun o'zingni tilla uchun osasanmi? Men ko'rinmadimmi ko'zingga, ha? Akang, ukang, onang ko'rinmadimmi ko'zingga? Agar tinchlikmi? Bemori ko'p bezovda qilmang. Xo'p. Dam olish payti bo'ldi. Hozir chiqib ketaman. Agar men o'ylayotgan narsa bo'lsa, meni miyamdan o'tayotgan narsa bo'lsa, menga qara. O'z qo'lim bilan osaman. Aka? Nima aka? Hamma gap senda. Mana qanaqa tulkili gaplaringni yig'ishtirib, miyangdagi shaytonlaring bilan kelishib olgin. Tilla pilla deb onam mal deysan borib.
Men hali bilib, alohida kelib gaplashaman. Alohida 2 metr arqonni olamanda, yoningga kelib gaplashaman. Chorshanba kuni 20 ta bo'lgan ekan. Mana. Payshanba kuni 30 ta bo'pti. Bugun nega 11 ta bo'lib qoldi? Mana, meni kompyuterimda ko'rsatmayapti. Kiring. Kim o'tirib tur? Hozir. Hop. Qalaysan? Hozir bir daqiqa. Hop. Menga shuni hammasini hisobini bilib aytib yuborgin. Bo'pti, olib kirarsan. Hop. Ha, o'rta, tuzumsan? Yaxshimisan? Qalaysan? O'zing yaxshi yuribsanmi? Ha, rahmat. Tinchmisan? Bemahalda bezovta qilmadimmi? Yo'q, yo'q. Ha, tinchlikmi? Kayfiyating yo'q. Nima bo'ldi? Shundoq. Azgina siqilib qoldim. Nima muammo? U bu muammoing bo'lsa, ayt, hal qilaylik. Yo'q, muammo-ku yo'q. Unda nega buni o'tiribsan? Yo'q, hech qanaqa muammo yo'q, hammasi joyida. O'rta, bugun kechqurun vaqting qanaqa? Vaqt topamiz. Nima qilish kerak? Bir mazza qilib ichaylik. Iye. Ichmasding-ku sen? Qayerda bunaqa gap chiqdi? Bugun shunaqa bo'lib qoldi. Ichkim kelib qoldi. Iye. Oilang tinchmi? Qo'y, shu oila haqida gapirma. Nima bo'ldi? Xotining bilan urushib qoldingmi? Hamma urushadi. Har kuni mana men ham urushaman. Hamma shu. Ajrashmoqchiman, o'rtoq. Iye. Esing joydami? Nima deyapsan? Ikkita bolang bo'lsa. Qanday ajrashasan? Majbur bo'ldim. Ajrashmasam bo'lmaydi. O'ylab gapiryapsanmi? Nima bo'ldi o'zi bunda aytsang-chi? Bunda yorilgan. O'rtoq. Shu narsadan charchab, hammasi jonimga tegdi. To'g'risi. Qo'y shuni so'ramagin. Ke, xo'p degin, borasanmi yo'qmi? Ajrashishga majburman. Buni iloji yo'q. Orqaga yo'l yo'q, o'rtoq. Tushunyapsanmi? Undan ko'ra ke, shu mavzuni yopaylik. Yaxshisi men bilan borib birga mazza qilib ichaylik, o'rtoq. Mayli, mayli. Xo'p. Bo'lmasam, kechki paytda ko'rishamiz. Xo'p. Xo'p. Zo'r havo bo'lyapti. Voy. Nima qilyapsiz? Parola necha edi? Keling, gaplashib o'tiramiz. Gaplashib o'tiraveramiz, men tomosha qilib o'tiraman. Parola necha? Nima, menga ishonmayapsizmi hozir? Hop, och, nimani bekitayapsan? Men hech nimani bekitganim yo'q. Och unda. Mayli, mana farqi yo'q, ochib beraman. Bo'ldi, nimadan qo'rqyapsan agar bekitgan narsang bo'lmasa? Oqarayapsan? Qo'ysangiz-chi, oqarayotganim yo'q. Ne unda gapni boshqa qilib o'rayapsan? Bu kim? Bu bilan birga ishlaymiz. Nima qilibdi birga ishlasanglar? Shunga har kuni senga kirib layk bosish kerak, sen podpisatsiya qilishing kerakmi unga? Nima deganingiz? Xo'sh. Ishxonamizda-ku birga ishlaymiz. Shu? Hop, tushundim, birga ishlar ekansiz, endi bir-biringizga layk bosib yuraverasizlarmi shunaqa? Siz ham kecha kechqurun men ko'rdim, Lola Primqulovaga layk bosganingizni. Kimga? Lola Primqulovaga.
Kim bu? Men tanimayman uni. Men tekshirdim. Men kecha soat 3 gacha uxlamadim deb qarab chiqdim. Nima qilding 3 gacha? Har bitta rasmingizga like bosib chiqqan ekan. Shunga. Turkiyada tushgan rasmiga siz ham rosa like bosgan ekansiz. Men ko'rdim. Sen meni kimdir bilan adashtirayapsan. Men tanimayman Lola Pirimqulovani. Men bu kim? Dilshod Ahmedov. Tanisku anu rejissyor. Men qattan taniyman, tanimayman. Kim u? Qaysi kinolardan olgan? Haligi rejissyorlarni tanimaysizmi? Qaysi kinolardan olgan? Tanimayman. Kim bu rejissyor? Nimaga tanimaysiz? Xo'p, ne sen podpisatsiya qilding unga? U ham senga podpisatsiya qildi. Like bosibdi rasmlaringga. Yo kinoda o'ynamoqchimisiz yana? Yo'q. Nimaga podpisatsiya qilding unda? Bo'ldi, qo'ying, gaplashib o'tiraylik. Nima keragi bor? Eshit meni. Hamma o'g'il boladan chiqib ketdi. O'zingdan ham o'chirib tasha ularni. O'chirib tashaganingdan keyin yopib qilib qo'ygin profilingni. Ammo unaqada siz ham hammasidan chiqib keting. Kimdan? O'shanda Loladan, Shahzodadan, Rayxondan hammasidan chiqib ketsangiz, men ham chiqib ketaman. Tushunmadim, sen nega menga shart qo'yapsan? Sen nima, men bilan gaplashishni oldin bilmasmiding men kimligimni? Lola, Shahzoda, Rayxonlar birinchidan mendan katta ular. Hmm. Ikkinchidan men ularni ijodini hurmat qilaman. Ijodida nima yangiliklar qilyapti ekan deb kuzatib turaman. Senga nima kerak, men bir rejissyorlar, ishxonadagilar. Nimasini ko'rib turasan sen ular? Ular nega kerak seni ko'rishi, like bosishi? Sen tushgan rasmlaringni maqtanishmi bu ularga? Ha? O'zingni reklama qilishmi? Nuqul shunaqa asabimni. Bularni hammasidan chiqib ketgan, zakretni yiqib qo'ygan. Bo'lmasam profillaringni udalib qilib tashlaymiz. Tushundingmi? O'chirib tashlaymiz. Xo'p, bo'ldimi, xo'p. Ha, bo'ldi. Bering telefonimni. Agar ertaga ham turgan bo'lsa, hamma profilingni ijtimoiy tarmoqlaringni o'chir. Bering telefonimni. Kayfiyatimni ham dabdala qildingiz. Menikini ham dabdala qilding. Shu har ko'rganimda senga like bosishgan. Bo'ldi, bo'ldi qiling. Bo'ldi. Men gapirib olay oldim. Ish qolamayman. Bo'ldi. Voy. O'zini hurmat qilgan erkak kishi rashk qiladi. Agar u rostdan yaxshi ko'rsa. Lola, ho, yangi mollar kelibdi. Sanab olaylik. Uch yoshgacha ekan. Mana. Yaxshilab ko'rib ol. Kamchiligi yo'qmi? Bilasan, xaridorlarni yo'qotmasligimiz kerak. Shahnoz. Kecha shunaqangi bir yomon tush ko'rdim. Hali ham ko'zim oldidan ketmayapti. Qanaqa tush ko'rding? Tushda ko'rdimmi? O'ngimda ko'rdimmi? Bilolmayapman. Kecha kechqurun vannaga kirdim. Vannadan chiqib, yotoqxonaga kirdim. Yotoqxonada sochimni quritayotgandim. Birdan orqamdan kimdir ko'zimni yopdi. Qo'llari qavargan. Juda ham qattiq ushlab oldi. Shu qo'rqqanimdan baqiray desam, ovozim chiqmaydi. Voy, unaqa qo'rqitmagin o'rta. Xonada mendan boshqa hech kim yo'q edi. Ahmad aka pastda televizor ko'rayotdi. Zo'rg'a qo'lini olib qarasam, oldimga sakrab o'tib, xiringlab kulib, voy uli, astag'firlo, astag'firlo. Meni bug'ib ketdi. Ko'rinishi qanaqa edi? Burni uzun, sochlari to'zigan, oq, aralash. Qop-qora kiyingan kampir. Astag'firlo. Xuddi ertaklarda bo'lgandek. Chuyni so'ga aytmadingmi? Bilasanmi, shunaqangi bo'g'diki, ular ahvolga keldim. Ovozim chiqmaydi kimnidir chaqiray desam. Oyoq-qo'lim qimirlamaydi. Bismillohni tilimda emas, ichimda aytib, zo'rg'a qutuldim. Qutulishimni bilaman. Sakrab turdi-da. Derazadan sakrab tushib ketdi uchib. Yo'q bo'lib qoldi. Ko'zimni ochsam, joyimda, o'sha ahvolda, o'sha kiyimda, sochlarim xol yotibman. Qachon uxladim? Tushimda ko'rdimmi, o'ngimda ko'rdimmi? Hali ham o'zimga kela olmayman. Bilmayman. Qo'rqitmagin, Lola. Tushingni suvga etvar. Hali hammasi yaxshi bo'ladi.
Bilmadim. Tinchlik bo'lsin deb ish qilib. Yaxshi bo'ladi. Ma. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Tuzumsiz? Yaxshi. O'zing qalaysan? Rahmat, uchlar yaxshimi? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Ha, Xudoga shukr. Nima xizmat ukam ki? Ha, bir keluvdim aka oldingizga. Bu yangicha maytafonni qo'yuvding mashinamizga. Shu maytafon bilan rul qoluvdi, uyda yotuvdi aka. Olib qolasmi shularni deb keluvdim. Qanaqa mashinaniki? Ha, o'zimizni Lacetti bor aka. Shu o'shaniki qoluvdi. Nima qilish kerak? Sotib berish kerakmi? Ha, sotib bersangiz zo'r bo'lardi. Yangi bo'lsa sotib beramiz. Ha, yangi zo'r hammas aka. Bunaqa deb ertaga olib kelgin, bir ko'ringlar. Bo'ldi, bo'ldi. Agar yoqsa olib qolamiz. Ha, keyin anu aka, oldi krilok bor-u, mashinaniki. Qanaqa mashinaniki? Lacetti ham. Ha, uni ham sotish kerak edi aka. Endi men kapot krilok sotmayman-ku, men qo'shnilarimga o'tkazib beraman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. O'zingiz hal qilib berasizmi hammasini? Yangimi? Ha, zo'r hammas aka, o'zimiz ishlatganmiz, ozgina ishlatilgan. Yangi qo'yuvdik-da aka, ular bekor uyda yotibdi. Mayli, mayli. Mayli, qachon olib kelasan? Ertaga? Mana shu yerdamisiz? Ertagacha bir. Abeddan keyin olib kelgin. Bo'ldi. Shu yerda bo'laman. Xo'p, bo'ladi aka. Abeddan keyin o'zingiz hal qilib berasiz hammasini? Ha, bo'ldi, bo'ldi, hal qilib beraman. Bo'ldi aka. Akangiz salomat qo'y. Xo'p. Oybek, qaravor. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Uzr opa. Taqdiri o'xshamagan shekilli. Buni siz qo'shishni istamadingiz. Qachon bo'lsa zerikdim, sog'indim bolam. Bir kelib ketib chaqiraverdingiz. Borgan joyingda bot, o'sha uy seni uying. Unga mehr qo'ydi ish o'rniga. Qaynanang unday, ering bunday deb tor qornimga siqqan keng uyingga sig'maysanmi deb chaqiraverib, yo'ldan urgansiz bo'lasiz. U bir umr bo'yida omonat yashadi. Uni odamlarga ham, uyga ham mehri bo'lmadi. Agar shu iflos ishni qilmaganda ham, u baribir bo'yidan ketib qolardi. Qizim, kasalxonada yotibdi. O'zini osmoqchi bo'lib. Shunga bir ikkita ko'ylagi bo'lsa, olib ketgani kelgandim. Maylimi? Meni ko'ylaklari unga katta keldi. Singlisini ko'ylagi ham unga kichik keldi. Ey, menga desa hammasini olib keting. Senlarga narsa kerak. O'zi bir kattaroq mashina chaqirib, hamma narsasini olib borib beringlar degan edim. Hammasini olib keting. Bu uyda uni eslatadigan hech narsa qolmasin. Mayli opa. Bo'lmasa biz bora qolaylik. Ha? Iroda boyvocha? Qizimni ajratib olaman, ajratib olaman deb niyatingizga yetdingizmi oxiri? Siz bilan taqdir yo'llarimizni uchrashtirgan kunga ming la'nat. Qaniydi? O'sha kun bo'lmaganda edi. Mana shu ikkita go'dak dunyoga kelmaganda edi. Endi Xudo xola, qarsagam ikkita qo'ldan chiqadi. Bu yerda kim haq, kim nohaq? Bitta Allohga ayon. Shu uyda qizimni chiroy ochib yurganini hech ko'rmadim. Men ham 7 yildan beri mana shu qizingizni qovog'iga qarab charchab ketdim. Bir kun ko'rgan kuniga shukrona aytib, bizdan rozi bo'lib yashagan kunini ko'rmadim. Endi o'g'lingiz qizimni noto'g'ri tushunibdi. Aslida biz bir uy olmoqchi bo'lib turgandik. Bilasiz, o'sha hovlida ikkita kelinim, nevaralarim bilan yashaymiz. Qizimga bir uy ko'rib qo'ygan degandim. Shunga qizim uy ko'rgani boribdi. O'g'lingiz buni noto'g'ri tushunib, qizimga talog'ini berib yubordi. Qo'ysangiz-chi. Uy ko'rgani borgan odam qo'lda uni kaliti nima qiladi? Uy egasidan oldin borib o'tiradimi? Menda qizingizni o'sha juvarmak bilan telefonda gaplashgan gaplarini yozuvi bor. Buni o'ziga ham aytdim.
Hay meni xabarim bor. O'g'limga aytmayman, chunki bolalaring yetim bo'lib qolmasin. Orqa oldingni yig'ishtirib yur dedim. Oilang buzilib ketmasin dedim-a. Nima bo'lsa ham hamma og'irlikni o'zimga oldim. Men so'zimda turdim. Bo'g'zimga tiqilgan o'sha sirni o'g'limga aytmadim. Lekin qizingiz so'zida turmadi. Opa. Bizdan o'tgan bo'lsa uzr. Iloji bo'lsa qizimni kechiring. Iltimos qilaman faqat. Uni qarg'imang. Uni Xudo kechirsin. Men hech qachon hech kimni qarg'amayman. Qilmish qadirmish. Yaxshi qoling. Barcha noningizni qizg'anib bolalarimni olib kelmabsiz-da? Bulardim shunaq qilishingizni. O'zingni bosgin bolam. Doktorlarga tomosha ko'rsatmaylik. O'zi shundoq ham hammaga sharmanda bo'lib bo'ldik. Agar bolalaringni so'raydigan bo'lsam, u uydan qilom olib chiqib keta olmasdik. Jazavasi tutib, urib haydab chiqarardi bizni. Xo'p. Bolalarimni kiyimlarini olib keldingizmi? Qani? Mana, olib keldim. Qo'limga ilinganini hammasini olib keldim bolam. Yaxshi. Hali qarab turibsan. Kasalxonadan chiqib oling. Hammasini sudga beraman. Qo'y, siqilma qizim. Hali ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilma faqat. Qo'lingni bo'chib qo'ygandim. Keyinga ovqat pishirib qo'ygandim. Hozir borib olib kelaman, xo'p. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi, bolam. Sarvar aka, o'zingiz azgina yordam bermasangiz bo'lmaydi. Agar uyimdagilar eshitib qolishsa bilas, dadam meni sog' qo'ymaydilar. Tanish bilishlaringiz ko'p, bilaman. Shuning uchun o'zingiz hal qilib bering shu ishlarimni. Agar pul tomonlama bo'lsa, men o'zim turib beraman, Sarvar aka. Men senga nima degandim? Militsiyaga xabar qil deganmidim? Aka, hamma aytganingizni qildim. 02 ga ham qildim. Ariza xatini ham yozib berdim. Xo'sh, keldi. Hammamizni barmoq izlarimizni ham oldi. Faqat hozir tergovga ota-onalar bilan borish kerak ekan. A bu hozir dadasi bilan borsa, holi yomon bo'lib qoladi-yu. O'shaning uchun Sarvar aka, dadamni qanaqaligini mendan ko'ra siz yaxshi bilasiz. Agar bilib qolsalar meni so'yadilar. Sarvar aka, o'shaning uchun azgina yordam bering. G'afur, nima deysan? Tushunarli. 169-modda. O'g'irlik. Yoki bo'lmasa, o'g'irlikka sherikchilik. Yana bo'lmasa, o'g'irlikni yashirish. U ham jinoyatchiga sherikchilikdan dalolat. 5 yildan
8 yilgacha ozodlikdan mahrum bo'lishing mumkin. Nima deyapsiz aka? Qanaqa o'g'irlik? Yoki 170-modda. Aldash yoki ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan mulkiy zarar yetkazish. Agarda jinoyatga oid biror bir ma'lumotni yashirayotgan bo'lsang, u ham jinoyatga sherikchilikka kiradi. Sarvar aka, nima deyaptilar bular? Qanaqa sherikchilik men? Agarda jinoyatga sherik bo'lsang yoki undan qanchadir bir voqeasidan xabardor bo'lib yashirayotgan bo'lsang, sen ham shular qatoridasan-da. Sarvar aka, o'zingiz xalqqa bermasangiz bo'lmaydi, hozir qamalasan deyaptilar-ku. Sarvar aka, agar bu gaplarning hammasi dadamga yetib borsa, aytdim-ku nima bo'lishini. Hech nima bo'lmaydi. Siz xato o'ylayapsiz, Sarvar aka. Dadam bilsa meni so'yib tashlaydi lekin. Sen erkak bo'lib o'sha yerga bordingmi? Endi erkak bo'lib javobini ber. Men borganimdan qaytmayman. Ha, bordim, lekin men bunaqa bo'ladi deb o'ylamadim, ne Sarvar aka, yordam bering. Butun boshli mashina yo'q bo'lib ketadi-yu. Men seni qoshqovog'inga qarab o'tiramanmi? Sarvar aka, iltimos. Yordam bering. Bor, olib ket o'rtog'ingni. Ishlaringni qillaring. Tergovga borsin, ota-onasi bilan. Nima deb o'ylaysan? Polvonning ham qo'li bormi? Menimcha, uni aloqasi yo'q. U shunchaki qo'rqayapti, xolos. Unaqa bo'lsa, Melisa qidirsin. Biz iz qo'yarmidik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Lola bormi? Telefoni band ekan. Ha, kimdir bilan gaplashyapti. Chaqirib beringmi? Iltimos, chaqirib bering. Kirmaysizmi o'zingiz? Yo'q, shu yerda kuta qolaman. Xo'p.